Andijonda prokuratura organlari, ichki ishlar va sohaviy idoralar hamkorligida jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish maqsadida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Muxbirimiz mavzu tafsilotlari bilan. Mahalla beşliginin ahalligi bois hududlarda jinoyatchilik va huquq buzarliklarga qarshi kurashilmoqda. Chunki ular joylardagi ahvoldan yaxshi xabardor. O'z navbatida hamkor bo'lib ishlab keladi. Mahalla institutining afzalligi ham shunda. Qo'rg'ontepa tumanida ham sektor rahbarlari tomonidan bu borada samarali ishlar olib borilyapti. Har kuni oqshom saflanishdan so'ng belgilangan manzillarda jamoat xavfsizligini ta'minlash, yo'l qoidalariga amal qilish, osoyishtalikni ta'minlash maqsadida hamkorlik tadbirlari amalga oshirilyapti. Tumanimizda 74 ta mahalla fuqarolari yig'ini bo'lib, joriy yilda 8 oyda 11 tasi qizil mahalla hududiga kiritilgan hamda bitta mahallamizda og'ir turdagi jinoyat sodir qilingan. Shu kunlarda qizil hududga tushgan mahallalar hamda og'ir turdagi jinoyat sodir qilingan mahallalar va tumanimizning olis hududlaridagi mahallalarda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha prokuratura organlari hamda mutasaddi idoralar bilan hamkorlikda tungi reydlar tashkil qilingan. Tungi reydlar davomida İçki işler xodimlari, Milliy gvardiya, yo'l patrul xizmati xodimlari va boshqa xodimlarga kerakli tavsiyalar berilib, olib borilayotgan barcha tadbirlar ustidan prokuratura organlari tomonidan nazorat o'rnatilgan. Xavfsiz mahalla, xavfsiz xonadon. Ushbu shiorlar o'tkazilayotgan tadbirlarning yana bir maqsadi tuman prokuraturasi tomonidan toifalarga kiritilgan hududlarda targ'ibotlarni amalga oshirish, profilaktik ishlar samaradorligiga erishish yuzasidan manzilli dastur ishlab chiqildi. Qo'rg'ontepa tuman prokuraturasi ichki ishlar bo'limi hamda hamkor tashkilotlar tomonidan chekka qishloqlarda bu kabi targ'ibotlarni amalga oshirish o'z samarasini beryapti. Bu kabi tadbirlar viloyatimizning boshqa shahar va tumanlarida ham davom etmoqda.